koronavirus tarqashidan xavotirdadirsiz. Ammo xavotirga qanday asos faktlar bor? U sizga yuqishi xavfi kattami? Bu dunyoning qaysi qismida ekaningizga bog'liq. O'zbekistonda u qayd qilinmadi. 20 dan oshiq davlatda 59 ming hol aniqlangan. Eng ko'p o'lim bu 1000 dan oshiq hol Xitoyda yuz berdi. Kengroq manzarani olaylik. O'zi oddiy gripp har yili dunyoda 500,000 odamni o'ldiradi. Xo'sh, yangi virus qanchalar halokatli? COVID-19 uni yuqtirgan har 100 kasaldan birini o'ldiryapti. Bu 2003-yilgi SARS virusidek halokatli emas. SARS uni yuqtirgan har 10 kishidan birini o'ldirgandi. Koronavirus o'lim surati ham hali o'zgarishi mumkin. U qanchalar yuqumli? SARSni yuqtirganlar juda tez betob bo'lishgan va ularni juda tez karantinga olishgan. Ammo COVID-19 boshqacha ishlaydi. Ko'p odamlarda faqat yo'tal va yuqori haroratgina seziladi. Shunday ekan, ular muolaja olishga shoshilmaydi. Demak, ular virusni boshqalarga yuqtirish xavfi kattaroq. O'zingizni qanday himoya qila olasiz? Hozirda virus yo'tal va aksa orqali yuqyapti. Va hozircha vaksina yo'q. Doktorlar qo'lni tez-tez yuvishni tavsiya qiladi. Niqob taqishingiz kerakmi? Niqob qanchalar samarali ekani bahslarga sabab bo'lyapti. Chunki aksar niqoblar to'la himoya qilmaydi. Ammo yuqtirgan shaxs niqob taqsa, atrofdagilarga xavf kamayishi mumkin.